Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Ibrohim 7 kanali va sizlar bugun yana Minecraft o'ynab dam olishga harakat qilamiz. Unda bo'lsa video uzoq cho'zib turmasdan sразу boshlay qolaman. Siz video ko'rishingizdan avval bitta like va obuna tugmasini bosib qo'yishingizni esdan chiqarsa. Bo'lsa qani ketdik. Hozir Minecraft o'yiniga kirsak, maqsadni aytib o'tgan bo'lsam, maqsad ko'p qavatli uylar quramiz, kvartira quramiz. Bugun videomizda hozir Minecraftga kirib olsa, videoni boshlay qolaman. Kirish qiyin qoldi. Ana kirdi. Yuklana bossin, ana yuklandi. Buni kerak. Rosa ketdik. Men bunday qilib uchib olsam, tezroq yetib boraman manzilimga. Mana bizni o'sha kichkinagina kvartira uyimiz. Sizlarni hozir yaxshilab tushuntirib o'tadigan bo'lsam, mana bu etajli uyimizni eshigi, kirar joyi. Bu domimizda har bir qavatida ikkita uy bo'ladi. Bunday ko'p qilganim yo'q, chunki vaqtim ham kamroq va video ham uzun bo'lib ketmasligi uchun shu ikkita qilaverdim. Keyingi videolarda yana boshqacha uylar domlar qurib chiqarib boraman. Mana endi bu ikkinchi qavat. Mana bunday ikkita qavat bitgan. Uchinchi qavatda hozir qilmoqdaman. Mana uchinchi qavati ham. Tuzib yubordim. Deymiz. Va endi uylarimizni tomini yopib olsak bo'ladi menimcha. Bo'lsa ketdik. Do'stlar, video uzun ketmasligi uchun ana shu tomimizda bo'lganimizdan keyin, 3-qavatimizni qilib bo'lganimizdan keyin shunagina efirga qo'yib yuboraman. Bizni yopib qo'ydim. Mana o'sha 3-etajimiz tayyor bo'ldi. Endi esa ikkinchi etajimizni qilsak bo'ldi. Uzr, adashib ketdim. Devordim qilsak aybga buyurmaysizlar. Ko'p video olmayman, chunki ovozim bilan birinchi hali ko'p video olganim yo'q, 3-4-videolarim bu. Shunga ozgina hayajonlanish bor. Aybga buyurmaysizlar. Endi sizlar bilan ish qilsak, balkon qilsak, balkonimiz 3-etajimizni balkonni qilib hozir. Balkonni mana bunday qilib, bunaqa ingichkaroq, qalin blokning yarmidan qilingan blok o'shanda olamiz-da, bunday panjaradan olib, bunday qilib chiqamiz va balkonimiz qarang, chiroyligina balkon hosil bo'ldi. Endi narigi tomondagi balkonimizni ham shunday qilib qo'yamiz. Mana
Yanıtdan qo'yib chiqsak, endi esa panjarada olamiz. Do'stlar, video yoqayotgan bo'lsa bitta like va obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, men anchagina katta xursand bo'lgan bo'lardim va menga motivatsiya bergan bo'lardi. Va ko'proq men videolar chiqargan bo'lar edim. Va hozir endi kirib bitta uxlab olsak, uyimga borib, shu bilan kunduzi ishimizda davom ettiraveramiz. Oramizda Minecraft o'ynaydiganlar bormi? Bor bo'lsa-da, bitta kommentariyada ha, bor deb yozib ketsangiz, men o'sha obunachim bilan stream qilgan bo'lar edim. Masalan, siz masalan Minecraft o'ynaysiz va shu videoni kommentariyasida, ha, men Minecraft o'ynayman deb yozib qo'ysangiz, keyin men sizga aloqaga chiqib, mana shuni birga stream qilib Minecraft o'ynayar edik. Mana shaharchamiz, oldingi videolarda o'z shaharimni obzor qilib berganman. Ko'rmaganlar, kanalimga yangi bo'lganlar, yangi kelganlar, oldingi videolarimda qarab topsangiz bo'ladi. Hammasi men videoni jo'natib turmasdan sirasi endi 3-qavatga qilib boramiz. Qavatni bir o'ylab olsak, qanday qilishni keyin bemalol bo'laveradi. Beri shu bilan bunday. Eng asosiysi men bu nima desam, buni to'g'ri qo'yish, zinani. Salgir qish qo'yorsiz ham, bir xil xonalar hajmi 2 xil yo siz aytgan anavda o'ylaganda chiqmay qolishi mumkin. O'shanga juda qat'iy qarab turish kerak. Aytgancha, bu yerda hozir 3-etajimiz qilgancha pastdagi bir ikkita ishlarim qolib ketgani esiga tushib qoldi va endi shularni hozir qilib boramiz birgasi. Mana bloklarni olib, o'rniga mana bunday panjaralar qo'ysak chiroyliroq chiqadi deb o'ylayman men. Boyagi blokdan ko'ra men bu menga yoqadi, lekin sizga bilmam qanaqa yoqadi. Menga shunaqa yoqadi lekin. Betga qo'yish shart emas deyman. Mana o'sha qoldik, qo'ygan ishlarimizni. Bitta mana yerga fonarlar qo'yib chiqsammikin? Yo'q. Video cho'zilib ketadi, chunki keyingi videoda mana shu kvartiramizda ko'p xonali uyimizni bezash haqida video chiqaraman. Kutib qolinglar do'stlar. O'rib qo'yib like bosib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Biz davom etamiz. Bunday olsak, endi esa mana bo'ladi endi. Betini endi qanday qilsak, hozir bittagina tushib shu joyga ko'rsak, mana bo'lib. Endi
Jigarlar. Eshik yonlarimizni joyini qo'yib oldim. Amerikadagi pastdagilarga ekan. Menimcha bu qishloq-ku. Voy qishloqi. Nima qilyapsan sen? Mol boqyapsanmi? Xayr qishloqi. Ana do'stlar, o'sha fundamentini qoldik. Tushuntirib aytadigan bo'lsam, 4-etajimizni endi keyingi videolarda qolgan qismlarni ham chiqarib boraman. Qismli video qilmasam, video birinchi uzun bo'lib ketadi, hajmi ancha katta bo'lib ketadi. Shuning uchun qism qilib olishga qaror qildim bu videoni. Qaranglar, bunday chiroyligina shaharimizda ko'rki bo'lib turadigan binolardan biri bo'ladi. Mana balkondan turadigan holda mana salqigina qish qo'yamiz. Bo'ldi. Keyin aytadigan bo'lsam, balkonning eshigini yana bitta tepasida mana shamollar qilgach. Deraza qilib aytadigan bo'lsam, deraza. Tushuntirib aytadigan bo'lsam, deraza. Xayr do'stlar, unda videoga like va obuna tugmasini bosib qo'yish istaganingiz chiqmasa, kimki Minecraft o'ynasa, shu videoni kommentariyasiga men Minecraft o'ynayman degan so'zni yozib qoldirsin va u o'rniga aloqaga chiqib siz bilan stream qilaman birga Minecraft o'ynab. Unda xayr do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Unda xayr. Sog' salomat bo'linglar.